Jahondagi so'nggi vaziyat. Ukraina bosh vaziri Shmigal davlat byudjetining 60% armiyaga sarflanayotganini aytdi. Bosh vazirning so'zlariga ko'ra, hukumat bir vaqtning o'zida tashqi va ichki resurslarni jalb qilish ustida ishlamoqda. AQSh Ukrainaga yordam berish uchun ajratilgan 6 milliard dollardan ortiq mablag' 30 sentyabr kuni bekor qilinishi mumkin. Bu haqida Reuters nashri xabar bermoqda. Agentlik manbalariga ko'ra, mablag'lar Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatish uchun mo'ljallangan va ulardan foydalanish muddati yaqinlashmoqda. Hozirda Biden ma'muriyati ushbu mablag'lardan foydalanishga ruxsat olish uchun Kongress bilan shoshilinch muzokara olib bormoqda. Kanada Ukrainaga boshqarilmaydigan aviareketa dvigatellarining katta partiyasi va ular uchun 1300 jangovar kallaklar beradi. Germaniya, Daniya va Niderlandiya bilan hamkorlikda Ukrainaga yana 77 Leopard tanklarini topshirishni rejalashtirmoqda. Bu haqida Germaniya mudofaa vaziri ma'lum qildi. Shuningdek, Germaniya Ukrainaga yana 12 o'zi yurar artilleriya tizimini yetkazib berishini ma'lum qildi. Ukrainadagi mojaro muzokaralar stolida yakunlanadi. Biroq AQSh buning aniq qachon amalga oshishi bo'yicha aniq qarorlar qabul qilmaydi, dedi Pentagon rahbari Lloyd Austin. Rossiya armiyasi Kursk viloyatidagi janglarda 6000 yaqin harbiysini yo'qotdi. Bu haqida Ukraina rahbari Zelenskiy ma'lum qildi. 6 avgust kuni Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatiga bostirib kirishi boshlanganidan beri Ukraina 1300 kvadrat kilometrdan ortiq maydonni o'z ichiga olgan 100 yaqin aholi punktini o'z nazoratiga oldi. Bu hududning salmoqli qismi rus qo'shinlari tomonidan shunchaki tashlab ketilgan. Ular bizning qo'shinlar yaqinlashib kelayotganini ko'rib, shunchaki qochib ketishdi, dedi Zelenskiy. Tramp Putinning Kamala Harrisni qo'llab-quvvatlash haqidagi so'zlariga qanday munosabatda bo'lishini bilmasligini aytdi. 5-sentyabr kuni Vladimir Putin AQShdagi prezidentlik saylovida Rossiya rasmiylari uchun Donald Trampdan ko'ra Kamala Harrisning g'alabasi afzalroq ekanini bildirgan edi. Men haqoratlandimmi yoki u men uchun yaxshi ma'noda gapirdimi bilmayman, deya munosabat bildirdi Donald Trump. AQSh Milliy xavfsizlik kengashi raisi Jon Kirbining ta'kidlashicha, agar Putin saylovlar haqida gapirishni va ularga aralashishni to'xtatsa, Qo'shma Shtatlar bundan minnatdor bo'lardi. Ko'proq qurol, uzoqroq urush, ko'proq o'lim va ko'proq vayronagarchiliklarni anglatadi, dedi Vengriya tashqi ishlar vaziri. Peter Szijjártó yana bir bor Budapest Kiyevga qurol yetkazib bermagani va yetkazib bermasligini, Yevropa ittifoqi va NATOda Ukrainaga qurol bilan yordam bermayotgan yagona davlat bo'lib qolayotganini ta'kidladi. Vengriya tashqi ishlar vazirligi rahbari shuningdek, Ukrainaga g'arb qurollari bilan Rossiyaning ichki hududlariga zarba berishga ruxsat berish g'oyasini qoralashini bildirdi. Donald Trump Rossiyaga qarshi sanksiyalar haqida fikr bildirdi. AQSh rahbarligiga nomzodning fikricha, Rossiya, Eron va Xitoyga qarshi iqtisodiy sanksiyalar dollarni jahon valyutasi sifatida o'ldirmoqda va bu urushda mag'lub bo'lish bilan barobardir. Trump sanab o'tilgan mamlakatlarga Amerika ta'sirini qaytarish uchun ulardan sanksiyalarni olib tashlash kerakligini aytdi. Men sanksiyalardan foydalanganman. Sanksiyalar kiritaman va ularni imkon qadar tezroq olib tashlayman. Men sanksiyalardan minimal darajada foydalanmoqchiman, deya qo'shimcha qildi Tramp. Ukraina harbiylariga Rossiya hududiga chuqur zarba berishga ruxsat berilsa ham, bu Ukraina qurolli kuchlariga Rossiya aviatsiyasiga qarshilik ko'rsatishda yordam bermaydi, dedi Pentagon matbuot kotibi o'rinbosari Sabrina Sinek. Rossiya vakillari 2-chi tinchlik sammitida qatnashishi kerak, dedi Ukraina rahbari. Sammitda Rossiya vakillari ham bo'lish kerak. Biz Rossiya tomonining ishtirokisiz bu urushni diplomatik yo'l bilan tugatish juda qiyinligini bilamiz. Urushni diplomatik yo'l bilan tugatish juda qiyin. Biz ham, boshqa davlatlar ham buni tushunamiz, dedi Ukraina rahbari. Ozarbayjon Rossiyaga qarshi cheklovlar kampaniyasining bir qismi bo'lmagan va bo'lmaydi ham, dedi Ozarbayjon rahbari Ilhom Aliyev. Rossiya AQSh sanksiyalariga javoban Amerika ommaviy axborot vositalariga qarshi cheklov choralarini qo'llaydi, dedi Dmitriy Peskov. To'g'ridan to'g'ri ayni choralar bo'lmaydi, chunki AQShda davlat axborot agentligi yoki telekanali yo'q. Ammo albatta, ularning ommaviy axborot vositalari axborot tarqatishga nisbatan
cheklovlar kiritiladi, dedi Dmitriy Peskov. Chorshanba kuni AQSh, Rossiya Segodnya media guruhi, Ria Novosti, Sputnik rus tiliga qarshi sanksiyalar joriy qildi. Cheklovlar ushbu ommaviy axborot yetakchilarini ham o'z ichiga oladi.